Assalamu alaykum kanalına yaxshimi? Allah selamet qolsin inşallah. Men bugun uyda sucuk qilmoqchi. Bilasizlar, bazonik ishonchi qilg'ili bo'lmaydi deb yemaymiz. Men ham yaxshi ko'rmayman. Shuni o'zim qilmoqchi. Ko'rganinglardek mening uyda o'zim tayyorlagan qiymam bor. Bu qiymamni men bu o'lchimda o'lchib oldim. 1,5 kilo keldi. 1,5 kilo qiymamni men bu desimga ilib yo'g'irman. 1,5 kilo. Bunun ben tipten sucuk bahardı dep sucukun doğrudan dep aldım. 100 gramını 8 lira algandım. Eğer sizler parçalar bolsanlar bir kıymet to'xtab ketadi. Bunun gıcık narsalar ketadi. Samsak, so'qilgan samsak, qovzaq dachin. Andan keyin Hindiston yanqining so'qilgani. Bekçek 10 xilga yaqin, 12 xilga yaqin doğru-darmaqlar ketadi. Uni ayrim elib so'qish uchun sizlarga qimmat to'xtab qoldi. Shunga doğruxonadan berib, mush holatda olsanglar sizlarga arzon to'xtaydi 100 gram. Odatda 2 kilo qiymaga 150 gram baharat bo'lsa bo'ldi. Men hozir 1,5 kiloga bu 100 gramni qo'yaman. 100 gramdan hammani qo'yaman. 2 kiloga 150 gram bo'lsa bo'ldi. Men 1,5 bo'lgandan keyin men 100 gram qo'ydim. Endi tuzimizdan 1,5 qo'shiq qo'yma. Men 1,5 kilogandan keyin 2 kiloga 2 qo'shiq qo'ysanglar bo'ldi. Mana bu holatda biz xamir yo'g'iramiz. Hemen aralashtirib yaxshi holat aralashtirib olamiz hammani. Ben arada bu kıymını özüm qilma qilib bozultib qo'yaylik. Yani shunda kilitlik yeliq xaltalar bo'ldi-ku, shuningda muzlatib qo'yib, cho'chilar yana boshqa tamoqlarga ilib pishirtirganga qilib qo'yaylik. Mana bu holatda men qiymamni roasterda aralashtirib oldim, ko'rganinglardek. Doğru-darmaki qancha yaxshi aralashsa, sucuklarniki bir-biriga ta'mi yaxshi kiradi. Mana bu holatda qiymam tayyor bo'ldi. Endi men bu tamoq yog'iydigan silioni özüm son küçükleri uzanlar isteyen son küçükleri kessanlar buldu. Ben bu şekilde kestim. Xaltamın üstüne koyma. Uzanlar qanchalik jiq azliq uzanlar. Ben bu şaletde bu şekilde aldım. Uzanlar azıcıklık qartı qilsanlar buldu. Bunu ben Çın yögeyme. Ma ilk uçunu tutup durup. Bu ilk uçunu çokum çın qilishinglar kerak. Sucuklar yaxshi chiqadi. O'sha holatda hammani qilib, mana ko'rdinglar. To'nglatqining muzlaydigan bo'limiga bir kech qo'yib qo'ysanglar bo'ldi. Hammasini o'sha o'xshash ishlarni ilib bassaq bo'ladi. Onda bu holatda hemen tayyor qilib olaman. Ko'rganinglardek, men 1,5 kilo qiymada 8 tal
sucuk tayyor qilib oldim. Buni hozir men buzdolabdan to'nglatqani muzaydigan bo'limiga qo'yib qo'yaman. İnşallah to'nglab bo'lgandan keyin ichki qismini ko'rsataman. Mana bizning sucuklarimiz bo'ldi. Men bir tanesini ichib kesmoqchi. Aslında yani men akşam qilganligim uchun chigib etishni unutib qoldim. Chigib etsanglar daha yaxshi. Agar chigimni qilmay qolsanglar, bek ching to'lg'ib etsanglar bo'ldi. Menga ching to'lg'ib etgan kim chigib etishni unutib qoldim. Bunun da sucuklu yumurta qilsanglar bek yaxshi. Burada bularni teriyog'da qilsanglar bekroq o'xshaydi. Men inchikroq qilgandim. Inchikroq bo'ldi. Ko'ringlarmi mana. Sucuklarimiz mushallatda bo'ladi. Sinab baqsam bo'ldi inshaalloh.